Zangiboy mahallasi Umid Bahor ko'chasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Roza bebi onamizni tabarruk 78 yoshlari tavallud ayyomlari bilan tabriklaymiz. Qolaversa evaralari bor. Evaralari Shirina oyini 2 yoshlari bilan tabriklaymiz. Barcha sovg'alar Roza bebi onamni o'g'illari Saydullar akam, kelinlari Gulmira opamdan bor. Qolaversa shu yerdagi nabiralari Azizbek, chevaralari Shirina oyilardan bor. Kuraman ona qanday yaxshi kuraman ona qanday yaxshi kuraman ona Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar barchangizga xayrli kun barchangizni mana shunday fayzli koshonada ko'rib turganimizdan diydor ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz mamnunmiz albatta va hurmat va ehtiromla Bugun kechamizning qahramoni bo'lgan, bugun kechamizning sababchisi Ruzi bebi onamni tabriklash uchun tashrif buyurganman. Onajonimizga bitta guldur olsanglar bo'lsa albatta. Onajon tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. 78 yoshlarni qarshi olibsiz. Tabarruk yoshlaringiz sizga muborak bo'lsin. Bugun sizga olis o'lkalardan mehribon o'g'illaringiz alangalik salomlar aytib yubordilar. Saydullo akamlar, qolaversa keliningiz Gulmira opamdan, shu yerdagi nabirangiz Azizbeklar, yana chevarangiz Shirina oyilar nomidan sizni tabriklamoqchimiz. Albatta birinchi galda chiroyli ayolga chiroyli guldastalar yarashadi. Bitta guldur olsanglar bajoyib gullarni topshirib qo'yamiz. Onajon yana bir bor tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar ajoyib xursandchiliklaringiz muborak bo'lsin, sog' salomat bo'ling. Albatta hali bu hammasi emas, siz uchun yana bir esdalik sovg'amiz bor. O'zlari olislarda bo'lishlarga qaramasdan siz uchun kayfiyatingizni ko'tarish uchun, sizni ko'nglingizni ko'tarish uchun ajoyib bo'lgan esdalik portretlari bitta guldur olsanglar bilan albatta qabul qilib olasiz. Qo'shib Tabarruk yoshlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat. Albatta sog'u salomat bo'lib yuring. Barcha farzandlaringizning boshiga eng muhim albatta sog'u salomat bo'ling. Akamlar aytdilarki, xonadonimizga tashrif buyursangiz, Saydullo akamlar oilamizni farishtasini tavallud ayyomlari. Oilamizni farishtasi, sarishtasi bo'lgan mehribonimiz, jannat makonimiz, onajonimizni tavallud ayyomlari biz uchun tunlarini bedor o'tkazgan onajonimiz biz uchun bolani baxshida etgan onajonimizni tavallud ayyomlari
bir yomonlik kelsa soyabonimiz bo'lgan biz uchun har doim jonini berishga tayyor bo'lgan onajonimiz mehribonimiz tavallud ayyomlari onajonimizga o'zimiz tabriklay olmayapmiz. Mehribonimni quchoqlab qo'llaridan o'pib yuzlarimga surtib tabriklay olmayapman. O'zimiz olisda bo'lishimizga qaramasdan mehribonimizga aytar gaplarimiz bor edi. Onajonimizga hech aytolmagan gaplarimiz bor, shularni yozib qo'yganman. Onajonim dargohlarga tashrif buyursangiz shuni o'qib yetkazib qo'yasiz deb iltimos qilganlar. Onajon maylimi, olisdagi o'g'illaringizni siz uchun dil izhorlari bor ekan shuni o'qib yetkazib qo'yardim. Onajonimga deb boshlanibdi. Sahar turib ertalab tandirga o'tin qalam. Yopadilar issiq non mehribonim onajon. Dilimdagi topardi sutli patir yopardi. Kunlar shunday o'tardi men onamni sog'indim. Ko'zi ham ko'p yo'l qarab men onamni sog'indim. O'zga yurtda makon bilib, uy qadrini endi bilib, yolg'ondan yuramiz kulib, men onamni sog'indim. Ba'zan ko'zlar yoshlanar, peshonachi mushlanar, balki hayot endi boshlanar, men onamni sog'indim. Yuramiz sanab kunlar, uyqu yo'q bedor tunlar, o'tib ketar oy yillar, men onamni sog'indim. Nasib uyga qaytamiz, bu kunlarni kutamiz, shu so'zlarni aytamiz, men onamni sog'indim deya mana shunday javob bo'lgan satrlarni albatta olislardan Saidulla aka nomlaridan qabul qilib olasiz. Yana bizlar tavallud ayyomlar tug'ilgan kunlar ajoyib xursandchiliklar muborak bo'lsin. Shu yerda Shirina oy bormi? Ikki yoshlarni qarshi olibdi. Shirina oyga ajoyib bo'lgan sharlarimiz bor. Olislardan bobojonlari, onajonlari nomidan ajoyib bo'lgan sharlarni qabul qilib olamizlar. Guldurasiz qarsaklarim albatta. Albatta, xudo xohlasa kelajakda mana shu katta onajonlari kabi umrlari uzoq bo'lsin, sog'u salomat bo'lsin, ota-onasiga xizmat qiladigan, qolaversa bobojonlarga, onajonlarga xizmat qiladigan ajoyib qizaloq bo'lib yetishsin. Albatta ota-onasi orzu qiladigan kelajakda yaxshi bir oilani obod qiladigan ajoyib kelin bo'lsin, sog'u salomat bo'lsin, maktablarda besh baholarga o'qisin, institutlarda, universitetlarda a'lo baholarga o'qib, xalqimizga, vatanimizga xizmat qiladigan ajoyib qizaloq bo'lib yetishsin. Albatta onajon hali bu hammasi emas, tug'ilgan kun ajoyib bo'lgan, tortdan ustidagi shamlarni uflab o'chirmasak, yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilmasak albatta nimadir kamday bo'lib qoladi. Shu sababli sizlar uchun ajoyib bo'lgan tortimiz bor. Endi evanachangiz bilan birgalikda yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilasiz onajon. Xudo xohlasa kelgusi yil tug'ilgan kunlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib yurasiz deb aytaman. Qolgan mehmonlar, mezbonlar bilan birgalikda qo'llab quvvatlab qarashtiramiz. Rahmat, barchaga rahmat. Onajon yana bir bor tavallud tayyorlar. Tug'ilgan kunlarga xursandchiliklaringiz muborak bo'lsin. Sog'u salomat bo'ling. Endi onajon mahrumat va ehtiromli mikrofonni sizga beraman. Onlayn tarzda akamlar ko'rib o'tiribdilar. O'zlari uzoqlarda bo'lishlariga qaramasdan sizni kayfiyatingizni, onajonimni ko'ngillarini ko'taraman deb sizni o'ylagan farzandlaringizga sizda ham yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar bo'lsa kerak deb o'ylayman. Marhamat bajondir, sizdan eshitamiz albatta. Onlayn tarzda mana Saidulla akalar ko'rib o'tiribdilar. Bolalaringiz gapiring. Bolalar bari yaxshi. Beshta o'g'lim bor, beshovim yaxshi. Mana hozir ikkitasi Rossiyada. Uchtasi. Mana bu bilan o'g'lim bo'ladi. Hayda, buni ham o'g'lim bo'ladi. Qo'g'irlar ne bo'ladi?
Balalarım var ya. Soğuk hamam kılıçları var. Tugulgan kunlarni qarshi olaman, hurmat qolam men sizga qarashdim. Sizlar uchun yuzlarga kirsinlar. Hamisha sog'lik tinchliklarni so'rayman. Sukanarman sog' bo'lsin. Bu ona jonim bizlar uchun dadam 45 yoshda o'ldilar. Bizlar 8 ta balalarni katta qilib, uylik joylik qilib, holatga kelib yetdilar. Sog' bo'lsinlar, yuzlarga kirsinlar iloyim. Hammani xonadondan tinchlik, totuvlik bo'lsin. Barkabonlik bo'lsin. Ukalarım bari sog' bo'lsin. O'shaqda begona yurtda yurgan ukalarim hammasi sog' salomat bo'lib uylariga kelib, uy qilsin, to'y qilsin, yangi mashinada minish nasib etsin. Hammani sog'lik tinchligini bersin. Hammaga sog' kelganlaringiz uchun sizlarga ham rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat, bitta guldurasi qatsinglar bo'lsin. Albatta rahmat, sog' salomat bo'ling albatta. Endi shunday chiroyli bayramona davrada davom ettiraylik-ku. Yaxshi qo'shib qo'yib, o'yin kulgi qiladigan hovliga chiqamiz-a yaxshisi. Marhamat, hovliga chiqamiz-u, bayramni bayramda o'tkazaylik. Tavbadagi yoshlaringiz yana bir bor muborak bo'lsin. Marhamat, hammani tashqariga taklif qilamiz albatta. Xursandchiliklar muborak bo'lsin, onajon sog'u salomat bo'ling, bemalol o'tiraveray. Albatta endi shunday chiroyli damlarni davom ettiraylik. Men fotografimda iltimos qilardim, chiroyli qilib rasmlarga olsinlar. Xat esdalikka qoladi, qolaversa, olisdagi bir-biridan mehribon farzandlaringizga boramiz. Marhamat, hammamiz onajonimizga yaqinroq turib olamiz, galdagi navbatda chiroyli fotosessiyaga beramiz. Marhamat.
Thank you.